العلم يحفظ في الهيجاء حامله، والله يرفعه وحيا وقرآنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وسلم اللهم تسليما كثيرا. Ammo ba'd, Alloh subhanahu va taolodan madad so'rab biz hidoyat darsimizni davom ettiramiz. Va man qala kullu abdin basharani bi viladati fulanatin fa huwa hurrun. Kimda-kim aytsaki, kim har qanday qulki agar menga falonchi ayolni tuqqanligini bashoratini bersa u ozod desa. Fa basharahu salasatun mutafarriqin, uchtasi agar bo'linib uchtasi bashorat bersa, birinchisi ozod bo'ladi. Chunki bashoratni kim berdi? Birinchisi, masalan, xotining tug'di deb bittasi aytdi. Keyin xursand bo'ldi bu odam. Bashara degani o'zi basharasi yorishdi. Undan keyin yana bittasi kelib turib, xotining tug'di desa, bilaman, eshitdim deydi-da. U bashorat bo'lmaydi u. Uchinchisi aytsa, sen hali yuribsanmi deydi-da, masalan. Demak, o'sha birinchisiniki o'sha bashorat bo'ladi demoqchi. Chunki bishorat ismun li xabarin yug'ayyiru basharatil vajhi. Chunki basharat degan bishora degani bu yuzni basharasini o'zgartiradigan xabarni ismi. Ya'ni yuzni basharasini o'zgartiradi. Xabar kelganda bashorat xabarini eshitganda jilmayadi odam. Jilmayadi. Xo'p, va yushtaratu kaunuhu sarron bil urf. Urf bilan u xursand qiluvchi bo'lishi nima qilinadi? Shart qilinadi. Ya'ni shuning uchun ham bashorat degani xursand qiluvchi bo'lishi kerak. Shu birinchisida bo'ladi-da, o'sha bashorat bizda ham o'sha suyunchi birinchi aytganga beriladi-da. O'sha bashorat degani shu. Ham yana u urfda xursand qiluvchi narsa bo'lishi bilan qaytlanadi. Qachonki xafa qiluvchi narsada bashorat bersa, fa basharuhu binnar bo'lsa, masalan, do'zax bilan bashorat bu majoz bo'ladi bu. Xushxabarni berib qo'yinglar, do'zaxni xushxabarini berib qo'yinglar degan gaplar fa bashirhum bi'azabin alim, masalan. Alamlik azobdan bashorat bergan. Alamli azobdan bashorat berilmaydi. Undan ogohlantiriladi. Yo'q, ularga o'sha bu yerda hozir mubolag'a bo'lib ketadiki, bir narsani o'rniga boshqa narsani ishlatishda mubolag'a bo'lib ketadi. Senga shim mana shunaqa narsalar bilan xursand bo'layding, sen xuddiki bu odamni qilayotgan ishi hali istab yurgan narsasini topgandek bo'ladi. Mana sen topmoqchi bo'layotgan bo'lsang, izlab yurgan narsangni bashorat odam. Hali bashorat nima uchun beriladi? Insonni istab turgan narsasi bilan bashorat beriladi-da. Sen istab turgan narsang shu. Balog'iy nimalar, vazihlari ko'p juda ham buni. Fa bashirhum bi azabin alim deganday. Va hadha innama yatahaqqaqu min al-awwal, bu avvalgisida ko'rinadi. Bu basharani o'zgarishi, xursandchilik xabari bo'lishi birinchisi bilan bo'ladi. Va in basharuhu man ataqu, agar birga bashorat bersa hammasi ozod bo'ladi. Unda ulik qullar shoshmaslik kerak ekanda. To'xtanglar, shoshma, kelishib olaylik, navbatni gapiray deydi-ku. O'shanda hech kim bedana qo'ymasin. Bitta shansimiz bor, yo'qotib qo'ymaylik. Hozir Said kelyapti deb shunday chiqib 1 2 3 boshladik deb xotiningiz to'g'di deyish kerak-da. O'shanday desa hammasi birdan hammasiga boradi, hammasi o'zitib ketadi. Va in basharuhu man ataqu. O'sha qullarda ham faqih bo'lsa boshqa bitgan balo bo'ladi-da keyin. Xotinni faqih deb bo'lib qoladi-da keyin. Bunday desangiz bunday deydi, bunday desangiz bunday deydi. Lianaha tahaqqaqat min al-kull, hammasidan bo'ldi bu xabar. Walau qala, agar aytsaki inishtaraytu fulanan fa huwa hur. Agar palonchini sotib olsam u ozod desa. Palonchini sotib olsam ozod. Fashtarahu yanvi bihi kaffarati yaminihi. Uni sotib oldi, kaffarati yaminni qasd qilib sotib oldi. Ya'ni kaffaratni niyat qilib sotib oldi. Ya'ni qasam ichgan, qasamini buzgan bu odam. O'shanga bitta kaffarat qarzi bor edi. O'shanga deb sotib olyapti, bitta nima bilan ikkita nimani qo'yandiryapti-da bu, bitta o'q bilan. Ham kaforatiga deb sotib olyapti, ham qanday qulni sotib olsam u ozod deganida. Masalan, falonchini sotib olsam u ozod degan. O'zi kaforatiga demasdan ham sotib olishi bilan o'zi ozod bo'lib ketadi-ku. Hozir bitta bilan ikkitani ursa bo'ladimi deganda, lam yujzihi bo'lmaydi u. Kaforatiga o'tmaydi u. Kaforatiga o'tmaydi, chunki sharti lianna shart, ya'ni shart degani kaforatni sharti bu yerda. Hozir kaforatni uhdasidan chiqib ketish sharti qironun niyati bi illatil itq. Itq illatiga, illati bilan
niyatda bir xil bo'lishi, ya'ni hozir ozodsan degan paytda kafaratdan ozodsan deyish kerak. Qulga qarab turib bo'ldi sen ozodsan degan paytda o'sha ozodsan degan illat bor-u, uni ozotib ketishlik ana shu gapi ga niyat bir xil bo'lishi kerak, kafaratdan degan niyati bo'lishi kerak. A bunda o'zi ozodsan deyishiga u niyat to'g'ri kelmayapti, shundoq ham o'zi sotib olishi bilan o'zi avtomatik nima bo'lyapti? Avtomatik ozotib ketyapti u. Chunki sotib olsam ozod degan edi u. Vahiyal yamin bu ya'ni itiqti illati nima? Yamin. O'sha yamin bilan birga bo'lish kerak edi. Fa amma shiro'u fa shartuhu, uni sotib olish bo'lsa uni sharti. Sotib olishni o'zi bilanlar bo'lmaydida, yaminni yamin hozir bu yerda itiqti illati qasammi yoki o'zi shiro nimami? Sotib olishmi? Hozir bu yerda illati nima deyapti? Yamin deyapti. Illati yamin. Ashiro bo'lsa uni sharti. Ya'ni sharti degani shartul itq. Ozod bo'lishni sharti u sotib olish. Hozir qarang, yana aytaylik, li anna sharta, chunki shart, shart degani ya'ni kafaratini zimmasidan chiqish deyapti. Shartul xuruj an uhdati takfir. Ya'ni kafaratni to'lash javobgarligidan, ya'ni zimmasidagi kafaratni mas'uliyatidan chiqishni sharti, shart degani qironun niyya bi illatil itq. Niyat itqni illatiga birga bo'lish kerak. Itqni illati yamin. Ammo itqni sharti shiro. Shiro bilan birga bo'lish kerak emas. Kafaratdan chiqish uchun ozodsan degan paytda bo'lish kerak. Ya'ni kafaratdan men chiqib ketish uchun mana shu qulga kafaratimdan deb niyat qilgan holatda ozodsan degan gapimga birga bo'lish kerak o'sha niyatim. Hozir meni niyatim ozodsan kafaratimdan deb ozodsan deyish bilan birga bo'lyaptimi yoki shiro bilan birga bo'lyaptimi? Shiro bilan bo'lyapti. Shiro itiqti nimasi? Itiqti sharti. Shiro itiqti sharti. Illati emas. Kafaratdan chiqib ketish uchun ayni o'sha kafaratni illati bo'lgan, ozod bo'lib ketishda illati bo'lgan, ya'ni kafaratni illati emas. Ozod bo'lib ketishda illati bo'lgan narsaga birga bo'lish kerak niyat. Bu ozod bo'lib ketishda illati nima? Kafaratda ozod bo'lib ketishligini illati yamin. Nega ozod bo'ldi desa qasam ichgan ekan, shu uchun kafarat. Nima uchun kafarat berildi? Nima uchun kafarat beryapti desa qasam ichgani uchun kafarat beryapti. Qasam ichgani uchun kafarat beryapti. Bunda o'zi ixtilofli masala bu. Qasam ichgani uchunmi yoki qasamini buzgani uchunmi? Aslida buzgani uchun. Ya'ni bu o'zi imomlar o'rtasida ixtilofli masala. Ya'ni xonis bo'lish haynismi yoki illati yoki yaminmi? Yo'q, yamin berdi degan gap bilan tushunsak hozir yamin bo'lganligi uchun bu odam kafarat beryapti. Demak, kafaratni uni bo'ynida kafarat zimmasida o'tirib qoldi. Endi o'sha kafarat buni zimmasidan tushish uchun nima qilish kerak deganda mana shu ozod qilishni illatiga niyat qo'shilish kerak. Kafaratdan degan niyat bo'lish kerak. Kafaratdan degan niyat ozod bo'lishni illatiga. U illati yamin. Yamin paytida u shunday degan bo'lish kerak edi. Unaqa demagan. Endi bu qachon bu niyat qilyapti? Sotib olish paytida. Sotib olish bu ozod bo'lishni illati emas bu. Ozod bo'lishni sharti bu. Xuddi masalan, hajga borishda masalan hajga borishda masalan sababi bor i uni sharti bor. Masalan hajga borishni sababi nima? Nima uchun haj qilinadi? Sababi nima? Sababi bayt. A istitoatchi? Man istitoa ilayhi sabila, istitoat hajni sharti. Ya'ni shart bilan sababni farqlash uchun misol keltiryapmiz. Tushunarlimi? Xuddi shunday hozir niyat qisqasi niyat o'sha paytda birga bo'lmayapti bu. Niyati shiro paytida bo'lyapti. Ammo niyat qachon bo'lish kerak deyapmiz? Qasam ichgan paytida niyat bo'lish kerak. Illati paytida, ya'ni kafaratni illati bilan birga niyat bo'lish kerak. Yamin, yamin paytida bo'lish kerak. Shiro paytida emas. Buniki shiro paytida bo'lyapti. Xo'p. Va in ishtara abahu yanvi an kafarati yaminihi. Agar otasini sotib olsa, kafarati yamindan niyat qilib bizda bo'ladi. Otasida bo'ldi endi qarang. Bu Zufar va Shofiyga xilof. Lahuma u ikkalasini vajhi shuki, Shofiy bilan Zufardiki, anna shiro'a shartul itq.
shiro etiqni sharti, ya'ni etiq ozod bo'lib ketishda sharti shiro. Fa ammal illatu fahiyal qaroba, illati qarobat. Nima uchun ozod bo'ldi desa, sotib olgani uchunmi yoki qarobati uchunmi? Qarobati uchun, qaroba qarib qarobati bo'lganligi uchun ozod bo'lib ketdi sotib olgandan keyin. Sotib olish sharti bilan, bu sotib olmasa ozod bo'lmaydi. Kim o'zini otasini yo o'g'lini qullikdan sotib olsa, sotib olishi bilan ozod bo'lib ketdi. Demak, buni illati, ozod bo'lib ketishini illati sotib olishimi yoki qarindoshligimi? Nima deyapmiz? Qarobat deyapmiz. Qarindosh bo'lgani uchun ozod bo'lib ketdi u, sotib olgani uchun emas. A sotib olsa sotib ketdi desa, to'g'ri, sotib olish sharti edi. Sotib olish sharti edi. Sotib olmasa ozod bo'lmas, shart topilmasa. O'zi shartni ta'rifi nima? Yalzamul inda wujudihi va la yalzam min wujudihi wujudun va la adam. Demak, yalzamu min adamihi al-adam va la yalzamu min wujudihi wujudun va la adam. Ammo sababda bo'lsa, yalzamu min wujudihi al-wujud va min adamihi al-adam. Ya'ni sabab bilan shartni farqi. Xo'p, valana anna shira va baynahuma munafat, ya'ni qayd va hi qarabati va hada li anna shira ithbatul milki wal i'taqa izalatuhu. Chunki shira bu milkni isboti. Shira degani milkni isbotlash, i'toq bo'lsa o'sha milkni ketkizish degani. Baynahuma munafat, teskar narsa bir-biriga. Shira boshqa narsa, i'toq boshqa narsa deyapti. Bu Shofiy bilan Zufarning vajhi. Valana anna shira al-qaribi i'taqun. Bizniki, biz aytamizki, qarindoshni sotib olish bu ozod qilish degani. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, la lan yajziya waladun validahu, bola hech qachon o'zini otasini mukofotini berib haqqini ado qila olmaydi. Illa an yajidahu mamlukan fayashtariyahu fayatiqahu fayu'tiqahu. Illa uni qul holatda topib, uni sotib olib ozod qilib yuborsagina haqqini ado qilgan bo'ladi. Shu yerda hozir ja'ala nafsa shiroi ataqan, shironi o'zini ozod qilish qildi. Shironi o'zi ozod qilish bo'ldi. Li'annahu la yushtaratu ghayruhu, chunki undan boshqasi shart qilinmaydi. Undan bosh shirodan boshqa narsa shart qilinmaydi. Fasora nazira qawlihi, xuddi mana bunday bo'lib qoldiki, saqahu fa arwahu. Sug'ordida uni to'ydirdi, qoniqtirdi suvga. Hozir irvoni illati nima bo'lib qoldi? Saqahu degandagi saqiy bo'lib qoldi. Ya'ni sug'orishi uni to'yishiga sabab bo'lib qoldi, illat bo'lib qoldi. Buniki ham hozir qarobat emas. Bu illati nima deyapmiz? Sotib olish shiro deyapmiz. Demak, shiro paytida topildi. Kaforatnikida bo'lsa-chi, uni illati yamin. Sotib olish uni sharti. Sharti bilan bo'ldi niyat. Aslida kaforat uhdasidan chiqib ketishlikni nimasi? Chiqib ketishni sharti nima edi? Qironi niyya nima bilan bo'lish kerak edi? Bi illatil itq va hiya al yamin. Ammo shiro bo'lsa, fa hiya shartul itq. U itqning sharti u. Bu yerda farqi bor shuni. Walau ishtara umma waladihi lam yujzihi. Agar o'zini ummi valad qaysida? Ikkinchi misolidami? Ha, o'sha. Sabab bilan hukm bo'lyapti. Shart yo'q. Shart yo'qda o'sha illati xuddi sabab bilan illat bir xil ma'noda ishlatiladi. O'shanga borta qilyapti. Walau ishtara umma waladihi lam yujzihi. Agar ummi valadini sotib olsa, sotib olganda edi, ozod bo'lmasdi. Bi ma'na va ma'na hadhihi al-mas'ala. Bu masalani surati ma'nosi shunaqaki, cho'risiga aytadi, qod istavlada ha bin nikoh, nikoh bilan uni tug'dirgan. Masalan, bir cho'riga uylansa-da uni tug'dirsa, cho'riga uylantirib turib, uni tug'dirsa, keyin unga cho'rini sotib olsa, o'sha cho'ri bunga umvalad bo'ladimi yo'qmi? Xilof aka, Hanafiy mazhabda umvalad bo'lar ekan o'sha. Hanafiy mazhabda o'sha umvalad bo'lar ekan. Ya'ni aynan o'sha tug'dirishdagi milkida tug'ish shart shart emas. Hanbali mazhabda, keyin Jafar topib keldi, Hanbali mazhabda tug'ilish paytida molik bo'lish kerak ekan unga, umvalad bo'lish uchun dedi. Hanafiy mazhabda farqi yo'q. Undan sayyiddan tuqqan bo'lsa bo'ldi. Qachon tuqqan? Nikoh bo'lish sharti, ya'ni milkiyat bo'lishi shart emas. Qachon umvaladga aylanadi? Sotib olish bilan. Sotib olish bilan umvaladga aylanadi. Bu masalani ma'nosi shuki, yaqul li amatin qad istawladaha bin nikoh, nikoh bilan tug'dirgan cho'risiga aytsaki, in ishtaraytuki fa anti hurratun an kafarati yamini. Agar seni sotib olsam, sen kafarati yaminimdan ozodsan. A o'zi shundoq ham sotib olishi bilan o'zi umvaladga aylanib qoladi-ku.
umuvalatga aylanib qolgandan o'zi avtomatik unga ozodlik keladimi yo'qmi? Bir jihatdan o'z o'zidan keladi. Bu xuddiki bu yuqoridagi masalaga o'xshaydi bu. Ya'ni bu hozir ozod bo'lishidagi niyati umuvalatni sotib olishida, savolga e'tibor bering, umuvalatni sotib olishida niyati illatga kelyaptimi, shartiga kelyaptimi? Hozir xuddi masalada shartiga kelyapti-da, illatiga bo'lmayapti bu. Chunki uni ozod bo'lib ketishini o'zi umuvalatligi uni. Sotib olish sharti. O'sha shart sotib olishiga kelyapti bu. Summa ishtaroha, uni sotib olsa fa innaha ta'tiqu li wujudi shart. Shart topilgani uchun o'z ozod bo'lib ketadi. U kafaratdan emas u. Bu o'sha o'zini ham tiqyapti yerga. Wala yuzihi anil kaffara. Kafaratda o'tmaydi, chunki uni hurriyati mustahaqqatun bil istilad. Umuvalat qilish bilan o'zi haqli bo'ldi. U shundoq ham o'zi haqli bo'lib ozod bo'lish ozod bo'ladigan odam o'zi u. Fala tansofu ila al-yamin min kulli vajh. Hamma vajhda yaminga borib qo'shilmaydi. Ya'ni yaminga taalluqli emas bu. Hamma vajhdan. To'g'ri, yaminligini yaminning ham ahamiyati bor, lekin hamma vajhdan emas. Bi xilofi ma iza qala li qinnatin. Ammo bir cho'riga aytsaki, inishtaraytu kayfa anti hurratun an kafarat yamini. Bu umvalat basta bu. Ya'ni tug'magan bu. Qin bo'lgan cho'ri ayolga aytayaptiki, agar seni sotib olsam, sen ozodsan kafarat yaminimdan desa, unda o'tadi mana shundan, kafaratidan o'tadi. Izashtaroha qachonki sotib olsa, kafaratidan o'tadi o'sha. Chunki topildi sharti. Chunki uni hurriyati boshqa jihatdan mustahiq bo'lgan emas, ya'ni haqli deb topilgan emas. Boshqa jihatdan o'zi shundoq ham ozod bo'laman deb turibmanki men deydigan emas. Falam taxtallal idofatu ila al-yamin. Yaminga izofa qilishdi buzilmadi hozir. Vaqat qoranat hunniya. Niyat aynan o'sha bilan birga keldi. Niyat aynan o'sha yamini bilan birga keldi. Demak, illatiga tutashdi niyat. Va man qol, kim aytsaki in tasarraytu jariyatan fahiya hurra. Agar bir joriya bilan tasarri qilsam, u ozod desa. Tasarri nima degani? Bir joriya bilan yaqinlik qilib yurish degani. Ya'ni tasarraytu degani ma'nat tasarraytu ittaqadtuhu surriyatan. Wa hiya fi'liyatun mansubatun ila sirr wa huwa al-jima'u aw al-ikhfa li'anna al-insana yusirruhu wa innama dummat sinuhu li'anna al-ubniyata qad tataghayyaru fi nisba nisbatu uzgara kama qalu fi nisbati ila dahr duhri bi dammi dali lil-mu'ammir yoshi uzun odamga duhri deyiladi ya'ni sirga ozza faqilinsa surriya bo'ladi sirri ravishda aloqa qilib yuradigan odam degani tasarri bo'lish uchun o'sha jimo qilib yurish degan ekan-da Abu Hanifada bola bo'lami yo'qmi farqi yo'q. Abu Yusufda qachon bola talab qilsa keyin tasarri bo'ladi debdi. Agar azl qilib yursa tasarri bo'lmaydi. Xo'p, xullas endi bittasi shuni debdi. In tasarraytu jariyatan fahiya hurra dedi. Fa tasarra jariyatan kanat fi milkihi. O'zini milkida bo'lgan joriya bilan tasarri qilsa ozod bo'lib ketadi. Tasarri qilsam dedi qildi. Tasarri degani sirri ravishda jimo qilish degani. Endi oshkor qilinmaydi bu narsa. Ya'ni bu deganiki nima uchun tasarri sirdan kelib chiqqan? Ayoldan yashiradi. Bilib qolsa janjal bo'ladi. Li'anna al-yamina in aqadat fi haqqiha li musadafatiha al-milka. Chunki yamin uni haqqida bog'landi milkka tutash kelgani uchun, ya'ni mulk bilan birga bo'lgani uchun. Wa hadha li'anna al-jariyata munakkaratun fi hadha ash-shart. Chunki buni bo'lganligi joriya kalimasi hozir bu shartda nakra kelyapti. In tasarraytu jariyatan deb qaysi meni milkimda yo milkimda emas degan narsani aytgan yo'q. Demak, har qanday joriyani alohida o'z ichiga olaveradi. Faytanawalu kulla jariyatin alal infirod. Ya'ni har qanday joriya alal umum emas, alal infirod. Ala sabil badaliga deganida bu. Wa in ishtara jariyatan fatasarraha. Agarda bir joriyani sotib olsa-da u bilan tasarri qilsa, mana shu yamin bilan ozod bo'lmaydi. Chunki yamin aytilgan paytda u joriya yo'q edi. Har qanday joriyamki agar tasarri qilsam, u ozod deytgan bo'lsa, undan keyin uni sotib olsa, demak u qasamidan keyin olgan bo'ladi. Zufarga xilofan. Zufar aytadiki, tasarri la yasih sahih bo'lmaydi illa milkda bo'ladi. Demak uni aytish o'zi tasarri qilsam degani molik bo'lishni zikri bo'ladi. Qachonki sotib olsamda keyin uni tasarri qilsam degani bo'ladi. Har qanday joriya bilan agar tasarri qilsam deganinda o'zi sotib olsam, molik bo'lsam degan gaplar o'z-o'zidan uni ichiga kirib ketadi deydi. Xuddiki bu bir ajnabiy ayolga agar seni taloq qilsam qulim ozod desa. Bu xuddiki mamday bo'ladiki yasiru at-tazawuju madkuran.
tasavvuj mazkur bo'ladi. Ya'ni seni taloq qilsam ozod qulim desa, bu deganiki senga uylanib, uylanganimdan keyin seni taloq qilsam, undan keyin qulim ozod bo'ladi degani. O'shanga o'xshaydi bu gap ham, deydi Zufarni gapi bu. Valana bizniki annal milka yasiru mazkuran darurata sihhati tasarri. Milk o'zi tasarrini sahih bo'lish zarurati uchun zikr qilingan bo'ladi. Ya'ni milk molik bo'lsam degan gap tasarri qachon sahih bo'ladi? Tasarri bo'lish uchun albatta milkida bo'lish kerak, chunki o'zgani joriyasi bilan tasarri bo'lmaydi. Uni qachonki o'zgani joriyasi bilan bo'ladi, nikohlansa bo'ladi. Nikohlansa u xotini bo'lib qoladi, tasarri bo'lmaydi. U to'shak bo'lib qoladi unga. Va huwa shartun fa yataqaddaru bi qadrihi. Bu sharti shu. Demak, bu sharti ya'ni milk. Va huwa degani bu milki molik bo'lishi sharti. Shart o'zini miqdori bilan o'lchanadi. Va la yadhharu fi haqqi sihhatil jazai. Jazoni sahih bo'lish haqida u zohir bo'lmaydi. Va huwa al-hurriya. Hurriyatu ozod bo'lish. Hozir jazo nima? Ozod bo'lish. Qulim ozod dedi. Qulni ozod bo'lishi uchun albatta o'sha molik bo'lish kerak ekan degan narsa chiqmaydi. Ya'ni shuning uchun ham bu narsa chiqmagandan keyin o'sha aytgan gapida zarurat miqdoricha chiqadi. Masalan, ajnabiy ayolga in tazawwajtuki in tallaqtuki fa abdi hurrun degan gapidagi nimasi aytyapti-da. U gapda ham o'zi bizni masalamizga o'xshaydi deyapti. Men bu yerda aytyapti-ki, va fi masalat taloq, taloq masalasida, ya'ni begona ayolga agarda seni taloq qilsam, qulim ozod dedi-ku. Taloq masalasida innama yadharu fi haqqi shart dun al-jaza. Bu shartni haqida zohir bo'ladi, jazoni haqida emas. Shartni haqida nima bo'ladi? Jazoni haqida. Hatta law qala laha, agar unga aytsaki in tallaqtuki fa anti taliqun salasan. Agar seni taloq qilsam, sen 3 taloqsan desa. Fa tazawwajaha wa tallaqaha wahidatan. Unga uylansa-da uni bitta taloq qilsa, 3 taloq bo'lmaydi. Fa di vizanu masalatina. Bu bizning masalamizni nimasi shaklida. Vizanu masalatina degani aynan hozirgi masalamizga o'xshaydi. Sizlarda keltirgan misollaring o'rinli emas demoqchi. Misol o'zi ixtilofli masala. Biz doim aytamizki, misol keltirilganda misol muttafaq alayhi bo'lish kerak. Xuddi mana bunga o'xshaydi degan narsa, bitta narsani asl qilib keltirilganda u xasm uni tanogan bo'lishi kerak. Biz aytayapmizki, biz uni ham tanamaymiz o'zi biz. Bu aytgan gaplaring ham o'zi bizni aynan masalamizga o'xshaydi. Ya'ni masala nima? Qaysiki joriya bilan agar men tasarrif qilsam, qulim ozod dedi. Shundan keyin agar bitta joriya sotib olib turib, tasarrif qilsa, quli ozod bo'lmaydi. Bu o'sha milkida boriga kiradi. Zufar aytdiki, yo'q, undan keyin milk bo'lsa ham kiradi, chunki qaysiki joriya bilan tasarrif qilsam deganini ichida qaysiki joriyani sotib olsam, molik bo'lsam va u bilan tasarrif qilsam degan gap o'z-o'zidan ichidan zarurat bilan kirib ketadi. Biz aytyapmizki, u narsa halol bo'lishligini nimasi, uni halol bo'lishligi molik bo'lishi, to'g'rimi? Bu zarurat uchun bo'ladi. Daruratu tuqaddaru bi qadriha. O'zini miqdoricha o'lchanadi. Bu hurriyatda haqida ko'rinmaydi u deyapmiz. Hurriyatda haqida ko'rinmaydi. Uni ozod bo'lish uchun albatta bu nima bo'lish kerak ekan, ozod bo'lish uchun molik bo'lish kerak ekan u degan narsalarni chiqarib yuborishimiz kerak emas. Uni molik bo'lishini sharti nima uchun kerak? Halol bo'lish uchun kerak. Halol bo'lishi uchun chiqarib olishga kerak bo'ladi. U o'sha joyiga qolaveradi. Bundan buyog'iga kerak emas joyga chiqarishimiz kerak emas on deyapti-da, ortiqcha narsa u. Aslar aytgan narsa, masalan, senga agar taloq qilsam, seni taloq qilsam, qulim ozod deb degan ayolga aytgani, bu ham xuddi shu masalamizga o'xshaydi. Ya'ni buni nima turadi bu gapni muqtazosida? Seni taloq qilsam, qulim ozod degani, senga uylansam va undan keyin taloq qilsam, qulim ozod. Uylansam, undan keyin ozod qilsam, qulim ozod desa, u to'g'ri. Undan keyin bu gap to'g'ri, ammo agarda seni taloq qilsam, xotinim ozod desa-da, undan keyin uylansa-da, undan keyin uylanib taloq qilsa, quli ozod bo'lmaydi. Bu vizani masalati deganimiz shu. Demak, bu ayolga ham seni taloq qilsam, qulim ozod desa, bu ayol uni milkida bo'lish kerak o'sha paytda. Buni milkida bo'lish kerak bu. Shunday. Wa man qala kullu mamlukin li hurrun. Meni har qanday qulim ozod desa, ya'ni har meni qulim degan mamluk lafzi kelyapti-da, meni milkim qo'l ostimdagilar hammasi ozod desa, ozod bo'ladi ummahat avladihi, ummuvalatlari, uni mudabbarlari, abidlari, qullari hammasi ozod bo'ladi. Abiduhu degani qin qullari.
abid deganda murod bu yerda qinlari li vujudil idofatil mutlaqati fi haula ana ularda mutlaq izofa borligi uchun ya'ni mamluk degan narsani mamluki degandagi kullu mamluki degandagi nima yoy mutakallimga izofa qilinayotgan mamluk boru o'shanda mutlaq izofa bularda to'playapti chunki milk ularda sobit raqobatan va yadan ham raqoba jihatdan ham yad jihatdan yad degan tasarruf degani bu odam ham o'sha qullarni egasi ham shularga gap o'tadi masalan ba'zi holatda masalan raqobatan odam xo'jayin bo'lgan bilan yadan xo'jayin bo'lmasligi mumkin bu mukotabda ko'rinadi mukotab kimni qulim masalan meni bir mukotab qulim bor lekin unga gapim o'tmaydi chunki mukotaba qilib qo'yganman u safarlarda yuribdi u qayt safardan bo'ldi yig'ishtir bo'shingni deyolmayman chunki u menga pul topib kelib berishi kerak demak unga meni hozir raqobasiga egaman lekin yadan unga xo'jayin emasman shuning uchun kulli mamluk deganda mukotablari kirmaydi umvalatlari kiryapti mudabbarlari kiryapti va abiduhu degani qullari qiyin bo'lgan qullari mukotab bo'lmagan vala yatiqu mukotabuhu mukotablari kirmaydi illa ayyanviyahum illa ularni ham niyat qilsa keyin kiradi chunki milk ularda sobit emas yadan sobit emas shuning uchun ham ularni kasblariga odam ega bo'lolmaydi molik bo'lolmaydi ya'ni al abdu va malakat yaminuhu li sayyidihi o'z aslida illa mukotab unaqa emas mukotabni pullariga bu odam xo'jayinlik qilolmaydi va unga mukotaba ayolini vatiy qilish halol bo'lmaydi umuvalad va mudabbarlarni xilof bilan umuvalad unga to'shak mudabbar qul unga to'shak ammo mukotab bo'lsa uni to'shagi halol bo'lmaydi demak izofa buzildi bu yerda faqtallatil izofa izofa deganda hozir mamluki degandagi mamluk izofasi boru mamluk bo'lmay qoladi minkulli vajh mamluk bo'lmay qoladi illa niyat bilan falabudda minan niyya shuning uchun ham niyat bo'lishi kerakki mukotab bo'ladimi boshqa bo'ladimi meni qo'l ostimda menga tegishli bo'lgan hamma qullarim ozod desa u boshqa gap kimki agar o'zini xotinlariga aytsaki hadihi toliqun av hadihi va hadihi desa man bu yoki man bu va man bu taloq desa ana shunday bo'lsa bu oxirgi bittasi taloq bo'ladi va avvalgi ikkitasida bu uchun xiyor bor ya'ni shu ikkovsi bu mujmal bo'lib qoldi o'sha mujmalni bayoni mujmilga bo'ladi bayon qilib berdi lekin bizni urfimiz bilan bunday tushunganda yoki degan gapni qarang hozir manbi yoki manbi va manbu qaysi taloq bo'ladi mana bu yoki manbu va mana bu yo'q mana bu taloq yoki mana bu ikkovsi taloq deganda yo mana bu ikkovsi taloq bo'lib ketishi kerak yo mana bitta taloq bo'lishi kerak endi hozir aytyaptiki mana bu yoki mana bu endi uzib olyapmizda mana bu yoki mana bu bu ikkovsi yo mana bu yo mana bu keyin mana bu mana bu deganimiz aniq taloq bo'ldi mana bu yoki mana bu degandagi bayoni o'ziga bo'ladi o'sha ikkovsidan bittasini ajrat deyiladi bunga aniqla deyiladi va lahul xiyar fil ulayn avvalgi ikkitasida ixtiyor bor bittasini olib qo'yib bittasini taloq qiladi chunki av kalimasi ikkita mazkurni bittasini isboti uchun keladi vaqad adkhalaha baynal ulayni avvalgi ikkitani o'rtasiga kirgizdi keyin uchinchini mutallaqaga atf qildi chunki atf o'zi hukmda sherik bo'lish uchun hukm nima edi taloq tushishi hozir ikkovingdan bittangga taloq tushdi va mana uga ham tushdi deganda o'sha taloqni tushishi mana ikkovsidan tushganiga buni atf qilyapti hukmda fayaqtassu bi mahalli uni mahalliga xos bo'ladi mahalli nima hozir bu yerda avvalgi ikkitada mahalli nima mahalli taloq ya'ni taloq tushishi o'sha taloq o'rniga buni atf qilyapti fasora kama ida qola ihdakuma taliq va hadihi degandek bo'ladi ikkovingdan bittang taloqsan va mana u ham taloq degani va kada qola li abidihi qullariga aytsaki hada hurrun av hada va haza mana u yoki mana u va mana u ozod desa va mana u ozod degan uchinchisi ozod bo'lib ketadi avvalgi ikkitasida mana u yoki mana u degandagi avni kirganlardan bittasida ixtiyor qiladi bu odam ataqol axir oxirgisi ozod bo'lib ketadi va lahul xiyaru fil avvalayni avvalgi ikkitasida xiyor bor lima bayyana biz bayon qilgan narsa uchun chunki av kalimasi ikkita narsani mazkurni bittasini isboti uchun keladi ikkita mazkur turibdi bittasini isboti uni ixtiyori mutakallimni o'ziga والله اعلم وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين